Bektemir 25-ta jangda g'alaba qozonib, 16-tasi nokaut evaziga yengan, jahon chempionligiga marajun ringga chiqish yo'l ko'rgan Marko Antonio Peribanga qarshi ringga chiqadi. Bektemir juda tez sur'atlarda o'sib kelmoqda va aytmoqchi bo'lganim, biz juda tez orada uning jahon chempionligiga marajun ringga chiqishiga harakat qilamiz. Buning uchun unda tug'ma qobiliyat bor, havaskor boksda qancha jang o'tkazganini aniq sonini bilmayman, lekin u yerda to'plagan ulkan tajribasi, kuchli zarbasi va doim hujum qilish qobiliyati bor. U muxlislar bilan ham do'stona aloqaga kirisha oladi. Shu sababdan biz bu jangni intiqlik bilan kutmoqdamiz. O'ylashimcha bu keskin kurashlarga boy jang bo'ladi. Antonio Periban ham shunchaki sayr uchun kelmagan, ishonchim komil. U ham jangga yaxshi tayyorgarlik ko'rgan. Shunday ekan, ringga chiqing va albatta kim kuchli bo'lsa, o'sha g'alaba qozonsin. Oskar u havaskor boksda 352 yaqin jang o'tkazgan. 350-da 200-tasi nokautga yengan. 2-ta nokaut. Ajoyib. Uni qo'shimcha professional boksda 4-ta g'alaba, 3-ta nokaut. Aytganim, 3-4 jangda u jahon chempioni kamar uchun ringga chiqa oladi. Omad, omad. Jumakangi jangda omad tilaymiz.